Yanani mana sindirding. Voy, chiqib ketdi. Yaxshilikka bolam, kelgan balo qazo, shunga ursin. Hech narsa qilmaydi, kelin poshsha. Yaxshilikka uyda idish qolmadi-yu. Va nima chemillisan? 2 soat bo'ldi, ovqating suzmaysanmi? Oyey, sabr qilgin. Hozir chiroyli qilib yasatib, chiroyli qop keladi, mazzali qilib. Bu bilmaysiz buni, abetgacha uxlaydi buningiz. Bugun ham 12 da uyg'ongan. Tarozg'or ishlarini bilarmiding? Charchaydi-da, uxlab dam olyapti. Temir xotinmi senga? Voy, kelin poshsham. Ol bol. Ol. Ay. Bu tuxumni pishirdingmi? Yondirib yubordingmi? Voy, Putrinskiy. Retsepti qilgansiz, a kelin poshsha. Bu meni men, bu ne meni men. Ol bolam, ol. Anaqa xonamdagi dorini olib chiqing, oshqozon yuvadigan oldingalgidek balansga tushib qolmay ovqatingizni yeb. Ol.